Bir odam shunda hikoya qiladi. Ramazon oyi edi. Ish bilan bo'lib, har doim tushlik qilishga odatlangan oshxona yonidan o'tib qolibman. Ramazon oyi ta'sir qilibdi shekilli. Xo'randalar soni anchagina kamaygan. Bu vaqtda aslida oshxonaning yaqiniga ham yo'lab bo'lmaydigan darajada odam gavjum bo'lardi. Bu yerni somsasi juda shirin, ham arzon, ham juda mazali. Qani endi iftorlikka ham mana shunday bir juft somsa bo'lsa, degancha bir yutinib o'tib ketdim. Bugun o'tgan kunlarga nisbatan ancha issiq bo'ldi. Iftorlikka yaqin qoldi. Lekin quyoshning issiq tafti hech ham qo'yib yubormaydi. Kunduzi bilan ish bilan bo'lib, dam ham ola olmadim. Shungami doimgidan ko'ra ko'proq chanqaganim bilindi. Uyga qaytayotib, mahallamizning boshidagi do'kondan muzdek suv va muzqaymoq sotib oldim. Hovliga kirdim-u, to'g'ri oshxona tomonga yurdim. Negadir, har doim dasturxon tuzab, kelishimni kutib turadigan ayolim ko'rinmasdi. U yoq bu yoqqa qarab, razm soldim. Yo'q. Iftor yaqinlashyapti. Lekin hali ham dasturxon tuzalmagan. Qayerda yuribdi ekan? Deya ozroq jahlim chiqdi. Bir ikki chaqirib ham ko'rdim. Onasi, "Ho, onasi, qayerdasan?" Javob yo'q. Qayoqqa ketdi ekan? Birozdan so'ng tandirxonadan ovoz keldi. "Assalomu alaykum, dadasi. Yaxshi ishlab keldingizmi?" Boshida bir savat yangi yopilgan somsani ko'targancha tandir issig'idan yuzlari qipqizarib ketgan ayolim chiqib keldi. Ro'zador holatida, buning ustiga yozning jazirama issig'idan qo'rqmasdan qizib turgan tandirda somsa yopgan ayolimni ko'rib, "Subhanalloh" deb yubordim. Qo'limga sochiq olib, uni yuziga tekkan tandirning qorasini artdim. Ayni damda qizarib turgan yuzlardagi shu qora dog' uni yanada go'zal qilib yuborganday edi go'yo. Ayolim hijolat bo'lib yuzini olib qochdi. "Iftorlikka siz yoqtiradigan somsa qilgandim. Shunga ozgina kech qoldim, uzr. Siz o'tirib turing. Hozir dasturxon tuzayman." deya atrofimda girdikapalak bo'ldi. Ayolimga qarab o'ylanib qoldim. Bechoraginam. Xuddi bugun somsa yegim kelganini bilganday. Ayollarimiz biz uchun 40 daraja issiqda, roza og'zi bilan qizib turgan tandirda non yopsa yoki boshqa bir mazali taomlar pishirib tursa, adasi, adajonisi deb tilini shirin qilib beminnat xizmat qilib tursa, qaysi bir erkak zoti shunday baxtga shukr qilmaydi? Dasturxonga o'tirib, duoga qo'l ochdim. Allohim, shunday ayolim borligi uchun o'zingga hamd bo'lsin. Ha do'stlar, ayollarimiz bizni davlatimiz. Ular tufayli hamisha dasturxonimiz to'kin, uyimiz fayzli, barakotlidir.